Zokirjon, Jabborjon, kim mani oyog'imni uqalasa, bitta chupa chupis beraman. E, bova jon ataydan chupa chupsiz bor-ku, har doim chupa chups, chupa chups. Men uqalanman, mana nab uqalasiz. Mana uqalamayman, sasib ketgan shuni oyog'ingiz. E, unda hay, buvlaringiz oyog'ini uqalanglar, men rujni beraman. Ko'chalaringiz dard ko'rmasin, bachalarim. Rahmat, mama. Endi mana 90 ni qarshilagan Temir bova qanday qilib shu yoshda yosh qizga uylanish mumkin? Endi o'zimiz qari bo'lsak ham, ko'nglimiz yoshda. Jim o'tiring qani? Jim? Ibi, siz ham intervyu berasiz-ku hozir? O'zimiz yoshda, shuning uchun. Ты вообще меня любишь или нет? Любишь, любишь buvisi, любишь. Sevganingizda romantika qilardingiz. E, romantika qilaman hay. Nima qilish kerak romantika qilish uchun? Yaxshi ko'rsangiz, bitta salto otib bering men uchun. Man salto oshmoqchiman, bachalarim. Asl jillimisiz bova, menga qarang qani. Shu yoshda endi salto oshaman deb o'ylang shu yerda yiqilib. Shuni ayting. Hay, buving uchun oshmoqchiman-da. Bitta bu uchun endi o'lib ketasiz o salto otaman. E, menga qarang, boshqa buv topamiz salto so'ram ekonda. Nima qilasiz? Men baribir sevgim uchun salto oshaman, bachalarim. Sveta, Temir buva bu dunyodan udalib, narki dunyoga saqlanib, Temir buva o'rniga endi Chori buva zamina. Hayotingizga endi man keldim, jonim.